Desangiz ham chiqmaydi-da. Unga tushish kerak mana shu. Qoni qoniga tushib orqalarini qilingda, bellarini ko'rsatingda, videoga olyapman. Zo'ri chiqadi mana shu. Jonivor yaltirashini qarang buni. Katta narsada. Mana o'tirganda yelkasi bilan kelyapti odam. Polvon narsa bu. 6 kilo bor hozir. 6 kilo, a? 6 kilo bor. Mana shunga kecha aka 4 kilolik, 4 kilodan ham oshiq bo'lsa kerak, hozir arvoh holati makyon. Qop-qora. Mana 5 kilo, 4 kilo xo'rozlarni o'sib o'tirib qo'yadi. Bu haqiqiy tabiiy baqib qo'ydim-da buni. Girrach. Oyoqlari ham cho'tki ishlaydi. Oyog'imning orasini oching-da. Ko'zlari ham ko'k, oq ko'zi ham. Toza. Tumshuqlari ham anaqasi bor. Chiziqlari bor ikki chekkasida. Polvon tumshug'i? Ha, tumshuqlari polvon, shu qattiq bir nima bo'lganda, nima bo'lganda bu. Bellari ham haqiqiy takanni beli.